Qo'ylar 1600, 1500. Har xil narxlar bor. Qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Oqtasi ham bor. Ina qo'chqori 1600. Bu savdo dori. Ina qo'chqorlar 1800, 1700. Bunda qo'chqor 1800, 1600. Bu savdo dori. Echkilar 1200, 1300. Taka ekan, taka. Mana qo'ylar 1050 dan bilan savdosi bor. Ina qo'chqoroy tayyor. 1050 so'mga bu savdo bo'ladi. Bo'laversin sen. Ina qo'ylar 1500 dan deyap yana kam bor. 1500 deyap bu savdo bo'ladi. 1200 надодеста соҳибаш. Ina qo'chqoroy tayyor. Qanchadan qo'ylar? Qanchadan? 850. Hammasinimi? Savdo bo'lgan variant 850 dan. 850 varianti savdo ishlaymiz. Na qo'zcha. Qancha savdo ular? 720 mi? 720 deyapti, u 750 deyapti. Mana 720 qilishyapti, egasi 250 deyapti. Savdo bo'lyapti. Mana urg'ochi qo'ylar 1300, 1400 yana savdosi bor. Mana g'usfandoy moda ina. 1300, 1400 mega bu savdo duradi. Ina qo'chqori 1300 to 1000 so'm. Bu savdo duradi. 1200 dan 1000 so'mgacha. Yana savdosi bor. 1300 ya bu savdo duradi. To 1000 so'm. Şansın. Ne başa? Ya qo'zlar 850 deb yana savdosi bor. Mayli. Mana taka 1300 yana savdosi bor. Kamtar pesh Taka darkor. 1300 desa bu savdo duradi. Kam kam ne? Ne öyle bu ha öyle gücü. 2,5 deyap yana. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Na, qo'chqor 2,5 deyap yana savdosi bor. 2500 mega bu savdo duradi. Qo'chqori kalon. Bu qo'chqor savdo ishlaydi. Qo'chqori kalon dast. 2050 dan savdo bo'ladi. 2050 Sotildi. Qo'chqor 2050 ga sotildi uni qo'chqor. 2050 so'mdan savdo ishlaydi. Qo'chqori kalon. 1600, 2000, 1500 yana savdosi bor. Qo'chqor qo'zi 1200 ga savdo bo'ldi. Qo'chqor 1200 savdo ishlaydi. Tako 1500 ya bu savdo дорад. Takalar 1500 da yana savdosi bor. Aslida soqoli. Takama 1200 deb yana kam bor. Taka 1200 da bu savdo дорад. Marhamat. Sarkalar 1200 bittasi, bittasi 1500. Sarka 1200 deyapti, 1500 deydi. Bu savdo дорад. Marhamat.